Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Evvela selamü aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve taala usbu mübarek ayını berekatından hammamızga xudo o'zi nasib qilsin birodarlar. Mana bu kelayotgan ve intiqlik bilan biz kutayotgan bu ayını Allah taala hammamizni gunohlarimizni kechirilgan holatda o'tkazishni xudo o'zi nasib qilsin. Intiqlik bilan kutdik va qolaversa qanday ulkan ne'mat ekanligini his qildik ham. Chunki birodarlar, bir yil xatmi Qur'ondan ham va mana bunday jamoat bo'lib to'planib o'tirib, qiblaga yuzlanib xatmi Qur'onlarni oxirida duolarga ilinib qolishlikdan ham Alloh taolo bizni mosuvo qildi. Alloh taolo bejizga Qur'oni Karimda a'uzu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim la in shakartum la azidannakum va la in kafartum inna azabi lashadid. Ya'ni Alloh taolo bergan ne'matga shukr qilsakgina Alloh taolo ziyoda qilar ekan ne'matlarini. Agar noshukr bo'laydigan bo'lsak Alloh taoloning azobi qattiq. Biz mana birodarlar, bir yil xatmi Qur'ondan mosuvo bo'lib inshaalloh mana bu joyga jamoatni ko'rib ham insonlar demak banda shukrga shoshilyapti degan fikrga keldik inshaalloh. Hammamiz hozir intiqlik bilan kutayotgan avvalo xatmi kabir, qolaversa ertangi Ramazon ro'zasi inshaalloh. Alloh taolo ushbu oyni fazilatidan bebahra qo'ymasin. Hammamizni inshaalloh mana bu oylarda yaxshilikka va qolaversa o'zi Xudo rozi bo'ladigan yaxshi amallarga nasib rozi aylasin birodarlar. Birodarlar, Musa alayhissalom Alloh taologa munojat qilib aytgan ekan: "Ya Robbi, biror bandangni meni ikrom qilganingchalik ikrom qilganmisan?" degan. Musa alayhissalom: "Biror bandangni meni ikrom qilganchalik ikrom qilganmisan?" Ya'ni Musa alayhissalom Alloh taologa aytayaptiki, "Sen menga kalomingni eshittirding," deyapti. "Sen menga kalomingni eshittirding. Shunday ikrom qildingki, meni biror insonni mendan, biror inson mendan da ortiq ikrom qilganmasan," desa Alloh taolo aytgan: "Ey Musa, men sen bilan gaplashgan vaqtimda o'rtamizda 70 ming parda bor edi. 70 ming parda. Lekin oxir zamon bo'lganda, oxir zamon bo'lganda meni shunday bandalarim bo'ladiki, men ularni Ramazon oyi bilan ikrom qilaman. Men ularni Ramazon oyi bilan ikrom qilaman. Ularga men bu muborak oyda juda ham yaqin bo'laman. Ummati Muhammad roza tutib, labi oqarib, rangi sarg'ayib iftorlikka o'tirgan soniyalarda men shu pardalarni ko'taraman ey Muso," degan Alloh taolo. Ramazon oyida qorni och qolib, jigari kuyganlarga jannat bo'lsin degan ekan Alloh taolo. Qarang, men ularni jamolimni ko'rishdek ulkan baxtga musharraf qilaman degan. Mana shunday oy yaqinlashdi. Mana shunday oyga inshaalloh musharraf bo'lib turibmiz. Demak, bu oyni hurmatini qilaylik, Ramazon ro'zasini tutaylik birodarlar. Ramazon ro'zasini tutganda ham Ramazonni shunday hurmatlab, hurmat qilaylikki birodarlar, hatto deydi, musulmon bo'lmagan insonlar bu oyni islomning hurmatidan, musulmonlarning hurmatidan hurmat qiladi deydi. Demak, bizni ko'chalarimizda Ramazon oyida ro'zadorlarning oldida taomlanadigan inson bo'lmasligi kerak. Musulmonga azor beradigan inson bo'lmasligi kerak oramizda. Shunday hurmat qilishligimiz kerakki, bu islomning hurmati bo'lsin.
İnşallah. Birodarlar, mana bu oylarda Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamning hadis şeriflari bor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem daim sahih bo'lganlar. Ve mana bu oyda birodarlar sahihliklari yanada ham ziyoda bo'lgan Rasululloh. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam shunday sahih bo'lganlarki, birodarlar, unga yetadigan inson bo'lmagan. Hadis şeriflarda keladi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu aylarda Kur'an'ı şunday muhabbet bilen okuyanlar ki baştan ayak Cebrail aleyhisselam gibi ötkizip bergenler. Biz bu kış kolumuzdan kemegen insanlar hiç bu megende bana şu ayda Kur'an'ı başıdan ahire geçiştik. Allah Ta'ala bana şu geçişini hamamızga nasipsin inşallah. O'qishlik, eshitishlik, Ramazon oyi ro'zasini tutishlik qolaversa, bu oyda o'zimizni ham jismonan ham ma'nan poklashlikni Alloh taolo o'zi nasib ro'za aylasin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytganlar, kimiki ixlos bilan, muhabbat bilan Ramazon ro'zasini tutsa, gunohlardan kechirilgan holatda chiqadi degan. Inshaalloh. Kimning gunohi yo'q? Hammaning gunohi bor. Osiymiz. İnsanımız birodarlar, bandachilik bilan yo'l qo'yib qo'ygan xato kamchiliklarimizni Alloh taolo mana bu oyda kechiraman deb turgan paytda, demak bu oyni g'animat bilib, hurmat qilib inshaalloh kunduzi soim, ro'zador, kechasi qoim, ya'ni ibodatlarda tek turishni Alloh taolo hammamizga nasib ro'za aylasin birodarlar. Hammaga Ramazon oyi va Hatmi Kabir, Hatmi Qur'on inshaalloh muborak bo'lsin. Allah Ta'ala daimi eylesin. Bana bu Kur'an-ı Kerim'in hürmetinden, Hatmi Kebirlerinin hürmetinden kılıverse, kıblege yüzlerini kılın etirgen, berçe dualarının hürmetinden Allah Ta'ala bütün el yurtimizni bana bu ülken nimetlerden ayırıp koygen beladan esrasın biraderler. O'zi Xudo barcha kasallik balo ofatlardan Xudo o'zi hammamizni saqlab inshaalloh mana bunday to davri qiyomatgacha farzandu zurriyotlarimiz ibodatda qoim bo'lishni Xudo o'zi nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, endi ba'zi bir tartib, qonun qoidalarini eslatib o'tamiz. Avvalo hammamiz muhabbat bilan, ixlos bilan keldik inshaalloh. Har bir bosgan qadamimizga Xudo ajr bersin. Endi mana shu masjidga bosilgan qadamni inshaalloh ajri bor albatta. Biz umid qilamiz. Mana shu qadamni ko'paytiraylik. Qanday desa birodarlar, shu texnikada kelayotgan birodarlarimiz sal ozgina uzoqroqqa qo'yib masjidimizdan qadamimizni shunday ko'paytiraylikki, har bir bosgan qadamimizdan Xudo o'zi chang to'zigandek gunohlarimizni chiqarib olsin inshaalloh. Inshaalloh har birimizga ajrlar shunday yozilsinki, birodarlar, farishtalar talashib-talashib uddasidan chiqa olmaydigan darajada ajrlar yozilsin inshaalloh birodarlar. Shu narsalarga inshaalloh e'tiborli bo'lib, mana bu oyda agar biror insonni dilini og'ritib qo'ygan bo'lsa, shu paytgacha bir-biridan uzr so'rab kechirimli bo'lishlikka Xudo o'zi nasib qilsin inshaalloh. Hammamizni gunohlardan pok holatda chiqib, inshaalloh qolaversa ibodatlarda qoim bo'lish baxtini Xudo nasib qilsin. Duo qilaylik. Alloh taolo to'g'ri yo'ldan adashtirmagin, hidoyatda mustahkam qil, masjidlarimizni obod ayla, ibodatlik, taqvolik insonlar bilan to'la xilqoqa parvardigora, hatmi Qur'onlarni o'zing oson ayla. Allohumma yassir va la tu'assir, robbi tamim bil xoyr bi rahmatika ya arhamar rohimin.